Bu Ozodlik Radyosu. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda O'zbekistonlik sobiq siyosiy mahbuslar ozodlikka chiqarilgach ham erkin harakatlanish imkonidan mahrum qolmoqda. Chaqiradi, militsiyaxonaga borib pul qo'yib kelaman. Uchastkavoylar tekshirib turadi. Turkiyadagi yirik shirkat Angren erkin iqtisodiy zonasida 10 million dollarlik metal zavodi qurishni rejalamoqda. Turkiya Niderlandiya bilan siyosiy so'zlashuvni to'xtatishi Yevropa bilan Suriyalik qochqinlar bo'yicha bitim shartlarini qayta ko'rishini bildirdi. BMT rasmiysi Eronda islohotlar tazyiq ostida ekani, mahbuslar qiynoqqa tutilayotgani haqidagi hisobotni taqdim qildi. Bu va boshqa mavzular dasturimiz davomida bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Kun yangiliklari bilan mikrofon oldida Sarvar Usmon. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissarligi Suriyadagi nizoni qiynoqlarning keng qo'llanilayotgani, zo'ravonlik va qon to'kish to'lqini kuchli ekanligidan kelib chiqib, 2-chi jahon urushidan keyingi inson qo'li bilan amalga oshirilgan eng og'ir ofat deb baholadi. Today, in a sense, the entire country has become a torture chamber. Bugungi kunda ma'lum ma'noda butun mamlakat dahshat va mutlaq adolatsizlik hukm surayotgan qiynoq kamerasiga aylanib qoldi, deb bayonot berdi 14 mart kuni BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissarligi rahbari Zayd Raad al-Husayn. Oliy komissar Suriyada urushayotgan tomonlarni ular qo'lida ushlab turilgan 10 minglab mahbuslarni ozod qilishga chaqirdi. Zayd Raad al-Husaynga ko'ra, jinoyatlarni, shu jumladan qiynoqlarni amalga oshirayotgan shaxslarni javobgarlikka tortish Suriyada mustahkam tinchlik o'rnatish garovidir. Zayd shuningdek xalqaro hamjamiyatning Suriyada qon to'kilishiga barham berish yo'lidagi bir necha harakatidan Rossiya va Xitoyning BMT rezolyutsiyalariga veto qo'ygani tufayli ish chiqmaganini aytdi. BMT ma'lumotlariga qaraganda 6 yildan buyon davom etayotgan fuqarolar urushida 300 mingdan ziyod kishi nobud bo'ldi, bir necha million kishi yashash joyini tark etdi. O'zbekistonda rasmiy dollar 3500 so'm 1 tiyinga teng bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 14 martdan boshlab xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi kursini belgiladi. AQSh dollarining rasmiy kursi o'tgan haftadagi ko'rsatkichdan 47 so'm 71 tiyinga ortdi va 3500 so'm 1 tiyinni tashkil qildi. Yil boshiga nisbatan dollarning milliy valyutaga nisbatan kursi 260 so'm 39 tiyinga yoki 8.4%ga o'sdi. Ayni paytda AQSh dollarining qora bozordagi kursi ham jadal sur'atlar bilan oshayotgani xabar qilinmoqda. Norasmiy manbalarning aytishicha 14 mart kuni Toshkentda 1 AQSh dollari 7750 so'mga chiqdi. So'nggi 5 yil ichida jahondagi eng kuchli bo'lgan yosh iqtisodchilar yuzligiga kiritilgan o'zbekistonlik iqtisodchi Ravufxon Salaxo'jayevga prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahri markazidan hovli sovg'a qildi. Bu borada o'zbek matbuotiga bildirgan Ravufxon Salaxo'jayevga ko'ra, uy 11 mart kuni berilgan. Salaxo'jayev mahalliy matbuotga bergan intervyusida, bu sovg'a avvalambor men uchun yanada ko'proq mehnat qilish, kelajakdagi yangi ilmiy g'alaba yutuqlar uchun bor kuchimni bag'ishlashga katta rag'bat bo'ladi deb bildirdi. Turkiya hukumatı 13 mart kuni Niderlandiya bilan oliy darajadagi barcha siyosiy so'zlashuvlarni to'xtatadi va Yevropa ittifoqi bilan tuzilgan Suriyalik qochqinlarni Yevropaga o'tkazmaslik to'g'risidagi bitim shartlarini qayta ko'rib chiqadi. Bu haqda Turkiya bosh vaziri o'rinbosari Nuriddin Qaniqli 13 mart kuni ma'lum qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on esa dushanba kuni Germaniya kansleri Angela Merkelni terrorchilarni qo'llab-quvvatlayotganlikda Niderlandlarni esa natsistlar siyosatini davom ettirayotganlikda ayblashda davom etdi. Bunga javoban Yevropa komissiyasi prezidenti Jean-Claude Junckerning matbuot kotibi Margariti Skinas dushanba kuni Brusselda o'tgan matbuot anjumanida The European Union calls on Turkey to refrain from excessive statements and Yevropa ittifoqi Turkiyani vaziyatni yanada keskinlashtiruvchi ortiqcha bayonotlar va harakatlardan tiyilishga chaqiradi. Muammolarni faqat diplomatik muloqot yo'li bilangina hal qilish lozim. Yevropa komissiyasi, Yevropa ittifoqi va Turkiya manfaatlarini hisobga olgan holda ko'mak ko'rsatishda davom etadi deb bildirdi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. Uzoq yillik qamoqdan so'ng ozod etilgan siyosiy mahbuslar ochiqlikda ham cheklovlarga duch kelmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. 14 yil qamoqda saqlangan va 2014-yilda ozodlikka chiqarilgan sobiq siyosiy mahbus Mamadali Mahmudovga mamlakatdan xorijga chiqish vizasi berilmayapti. Evril Turon taxallusi bilan 90-yillarda jamoatchilikka keng tanilgan o'zbek yozuvchisi Mahmudov shu yilning iyun oyida 3 oyga Chexiyaga ijodiy safarga taklif etilgan. U chiqish vizasini olish uchun o'zi yashaydigan ichki ishlar idorasining xorijga chiqish kirish bo'limiga o'tgan yilning iyun oyida murojaat qilgan, lekin hanuz javob olmagan. 9 iyundan beri Mirza Ulug'bekka men pul to'lab qo'yganman qizim bilan borib. O'shandan 9 iyun mana iyun keladi, 1 yil bo'lyapti bermaydi. Yo ha demaydi, yo yo'q demaydi. O'zbekiston qamoqida salkam 24 yil o'tirgan va o'tgan yil oktyabr oyida ozodlikka chiqqan yana bir siyosiy mahbus Samandar Qo'qonovning esa O'zbekiston ichida harakatlanish cheklangan. U Toshkentdan chiqmaslik haqida ogohlantirilgani sabab boshqa viloyatlarga bora olmayotganini aytadi. 6 oy menga nazor bergan, kakras o'sha nazorda o'tiribman hozir. Nazor nima bu? Uyda o'tiribman. Mana soat 8 dan ertalab 6 gacha chaqa chiqish mumkin emas. Biroq kelib tekshirib qolishi mumkin ekan. Boshqa deganga men uyda o'tiribman, bo'ldi. Do'konga ham chiqa olmaysiz. Yo, chiqaman, shaharlarda yuraman. Endi chiqib ketib bo'lmaydi shahardan boshqa yoqqa. Har 10 kunda borib, nimadan o'taman? Yerga chaqiradi, milisaxonaga borib qo'l qo'yib kelaman. Uchastka oylar tekshirib turadi. Qariyb 18 yil O'zbekiston qamog'ida o'tirib, o'tgan oy ochiqlikka chiqqan jurnalist Muhammad Bekjonni esa o'zbek pasportini olish o'ylantirmoqda. Qamoqqa chiqqandan salkam 1 oy o'tib ham sobiq siyosiy mahbusga pasport berilmayapti. Lekin Muhammad Bekjon pasporti tez fursatda berilishiga umid qilmoqda. Toshkentga nima yuborgan? Osha propiskani nima qilish kerak? Propiska u yoqda ediku meniki. Zaporojga javob kelsa, ular pasportni tez qilib beramiz dedi. Bir kunda qilamiz. Toshkentdagi inson huquqlari himoyachilar tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromov qamoqdan chiqqan sobiq siyosiy mahbuslar huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadi. To'g'ri, mana shu oxirgi nimalar ichida mana shu sobiq muddatida o'tirilgan, o'sha o'tirgan qamoqda o'tirganlarga nisbatan nimagadir shunday bo'layapti. Izoh qilib, u hukumat bermayapti buni sababi nimaga? Bularni hammasi 70 dan oshgan odamlar bo'lsa, faqat ketib qolish niyati ham yo'q. Masalan, mana Mamadalikani Chexiyaga chaqirilgan anaqa stipendiyali nima o'sha ijodiy ishlarini qilib, bu ish narsa taqiqlangan nima emas, davlat buni biladi. Lekin bizada shu narsa davom etyapti. O'sha sobiq prezident paytidagi hol baribir o'sha davom etyapti. O'zbekistonda so'nggi 6 oy ichida salkam 4 siyosiy mahbus ozod etildi. Ayni paytda O'zbekiston qamoqxonalarida siyosiy va kasbiy faoliyati uchun jazolangan qator muxolifat faollari va jurnalistlar qolmoqda. Ular orasida Yusuf Ro'zimurodov, Solijon Abdurahmonov, Azam Farmonov, Dilmurod Saidov, Azam Turg'unov kabi jurnalist va huquq himoyachilari bor. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini Begim kunlarda Ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Turkiya hukumati so'nggi kunlarda Niderlandiya va Germaniyada yuz bergan voqealar ortidan Yevropa ittifoqiga nisbatan siyosatini qayta ko'rib chiqishini bildirdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Turkiya hukumati Niderlandiya bilan oliy darajadagi barcha siyosiy so'zlashuvlarni to'xtatadi va Yevropa ittifoqi bilan tuzilgan suriyalik qochqinlarni Yevropaga o'tkazmaslik to'g'risidagi bitim shartlarini qayta ko'rib chiqadi. Bu borada Turkiya bosh vaziri o'rinbosari Nuriddin Qanaqli 13 mart kuni ma'lum qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on esa dushanba kuni Germaniya kansleri Angela Merkelni terrorchilarni qo'llab-quvvatlayotganlikda Germaniyani natsizmda, Niderlandiyani esa nasistlar siyosatini davom ettirayotganlikda ayblashda davom etdi. Batı gerçek yüzünü şu son birkaç gündür çok açık ve net ortaya koymuş.
G'arb shu o'tgan bir necha kun ichida o'zining asl basharasini juda ochiq ko'rsatdi. Aziz qardoshlarim, men bu voqealar boshlanganida buni fashistlar bosimi deb aytgandim, degan edi Erdo'g'on bir necha kun oldin qilgan chiqishlaridan birida. Bunga javoban Yevropa komissiyasi prezidenti Jean-Claude Junckerning matbuot kotibi Margaritis Schinas dushanba kuni Bryusselda o'tgan matbuot anjumanida The European Union calls on Turkey to refrain from excessive statements. Yevropa ittifoqi Turkiyani vaziyatni yanada keskinlashtiruvchi ortiqcha bayonotlar va harakatlardan tiyilishga chaqiradi. Muammolarni faqat diplomatik muloqot yo'li bilangina hal qilish lozim. Yevropa komissiyasi Yevropa ittifoqi va Turkiya manfaatlarini hisobga olgan holda ko'mak ko'rsatishda davom etadi, deb bildirdi. Germaniya va Niderlandiya bilan Turkiya o'rtasidagi kelishmovchilik, bu ikki davlat Anqaradan kelgan vazirlarga mitinglarda ishtirok etishga ruxsat bermagani hamda Niderlandiya Rotterdam shahrida 11 mart kuni etnik turklar o'tkazgan mitingni kuch bilan bostirgani ortidan yomonlashdi. Niderlandiya bosh vaziri Mark Rutte Rotterdamda 13 mart kuni o'tgan matbuot anjumanida bu voqeaga izoh berar ekan, mana bularni aytdi. We are uncomfortable with Turkish ministers campaigning here on this referendum. Turk vazirlari referendum bo'yicha bu yerda targ'ibot ishlarini olib borayotgani, jumladan Niderlandiyada kelib chiqishi turk bo'lgan 400 ming odam yashayotganini va ular Turkiya vatandoshi deb hisoblanishini aytayotgani bizni noqulay ahvolga solib qo'ymoqda. Turkiyada o'tayotgan referendumda ovoz berish huquqiga ega bo'lgan odamlar eng avvalo Niderlandiya vatandoshlaridir, dedi Mark Rutte. Mitinglar 16 aprel kuni Turkiyada konstitutsiya o'zgartirishlar kiritish yuzasidan o'tkaziladigan referendumga bag'ishlangan edi. Konstitutsiyaga kiritiladigan o'zgarishlarda prezident vakolatlarini kengaytirish masalasi ham bor. Referendum natijalari Erdo'g'on kutganiday chiqsa, Turkiya parlament respublikasidan prezident respublikasiga aylanadi. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. Eronda inson huquqlari bilan bog'liq vaziyatni o'rganayotgan BMT rasmiysi mamlakatda islohotchilar ta'zik ostida ekani, hibsga olinganlar tahqirlanib qiynoqqa tutilayotgani hamda xavotirga solar darajada ko'p odam qatl etilayotgani haqidagi hisobotni taqdim etdi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. BMTning Eron bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Asma Jahongir 13 mart kuni BMT Inson huquqlari qo'mitasi oldida chiqish qilib, mavjud ma'lumotlar Eronda fuqarolar qattiq nazorat qilinayotgani hamda demokratik erkinlik keskin cheklanganini ko'rsatmoqda dedi. 19 mart kuni Eronda prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Asma Jahongir o'z nutqi davomida saylovga to'g'ridan-to'g'ri to'xtalmadi, ammo 2009-yilgi saylov natijalarini shubha ostiga olgan 3 muxolifatchi, sobiq bosh vazir Mir Husayn Musaviy, uning rafiqasi Zahro Rahnavard hamda sobiq din peshvosi Mehdi Karibi deyarli 6 yildan beri rasmiy ayblovsiz uy qamoqda qolayotganini ta'kidladi. Asma Jahongir shuningdek hukumat matbuot vakillariga ta'ziq o'tkazib, senzurani kuchaytirayotganidan ham xavotir bildirdi. Asma Jahongir e'lon qilgan hisobotda yozilishicha, 2016-yilning 13 dekabrigacha kamida 24 jurnalist, bloger hamda ijtimoiy tarmoq faoli o'zining faoliyati uchun qo'lga olingan yoki jazoga hukm qilingan. Jahongirning aytishicha, Eron veb-saytlarini bloklash, internet foydalanuvchilari, bloger va ijtimoiy tarmoq faollarini qo'rqitib, ta'ziq ostiga olish hamda internet tezligini cheklashni davom ettirmoqda. BMT ma'ruzachisi hisobotida Eronda juda ko'p odam qatl etilayotgani yuzasidan xavotir bildirilgan. Hisobotda aytilishicha, o'tgan yilda mamlakatda 530 odam qatl etilgan, yil boshidan beri esa 156 odam qatl etilgan. 2016-yilda qatl etilganlarning kamida 5 nafari jinoyat sodir etgan paytda hali 18 yoshga to'lmagan bo'lgan. Jahongirning ta'kidlashicha, o'tgan 10 yil ichida Eron boshqa davlatlarga solishtirganda balog'atga yetmagan jinoyatchilar eng ko'p qatl etilgan davlat bo'lib qolmoqda. Asma Jahongir Eron rasmiylarini zudlik bilan hech bir cheklovlarsiz voyaga yetmagan bolalarni o'lim jazosiga hukm qilishni to'xtatish hamda 18 yoshga to'lmasdan qo'l urilgan jinoyatlar uchun chiqarilgan o'lim jazosi hukmlarini yengillatish bo'yicha keng qamrovli jarayonni boshlashga chorladi. BMT rasmiysi shuningdek Eronni o'lim jazosiga moratoriy joriy qilishga ham chaqirdi. Eron dunyoning odam eng ko'p qatl etilayotgan davlatlaridan biridir. Qatl etilganlarning aksari giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyatlarda aybdor deb topilgan. Asma Jahongir o'tgan yilda hozirgi
lavozimiga tayinlangandan beri qiynoqlar, jumladan amputatsiya, ko'r qilish, kaltaklash kabi jazolar keng qo'llanilayotgani haqida bir necha xabar olganini aytdi. Asma Jahongir shuningdek voyaga yetmagan qizlarning turmushga berilishiga ham e'tibor qaratdi. Ma'ruzachi Eronni bunday nikohlarni man etish hamda mazkur udum haqida tushuntirish ishlari olib borishga chaqirdi. Tehronda joylashgan bolalar huquqlarini himoya qilish uyushmasi bergan ma'lumotga ko'ra, umumiyatla jami nikohlarning taxminan 17%ida voyaga yetmagan qizlarning yoshi katta kishilarga turmushga berilishi kuzatiladi. Dasturimiz davomida. Toshkentda so'nggi 2 oy ichida nazoratsiz qolgan 1400 bola, asosan viloyatlardan kelib ishlab yurgan o'smirlar ushlandi. Oshxonalarda, avtomobillar yuvadigan joylarda, avtomobil zakazchilarida, turli nimalarda ishlashadi. Andijonlik mushtari shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga borgan bemor dori-darmonsiz qolib, shifokorni 15 minut kutgandan arz qildi. Samarqand viloyati hokimi iqtisodiy hamkorlikka qaratilgan amaliy safar bilan Tataristonga bordi. Bu va boshqa mavzular dasturimiz davomida. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Samarqand viloyati hokimi Himmat Oqbo'tayev 12 mart kuni amaliy tashrif bilan Tataristonga keldi. Qozonda o'zbek delegatsiyasi rahbarining Tatariston prezidenti Rustam Minnixanov bilan uchrashuvi, iqtisodiy va madaniy aloqalarni mustahkamlash borasida so'zlashuvlar olib borilishi kutilmoqda. Xabar tafsilotlari bilan Moskvadan men Umidbek. Qozon xalqaro aeroportida hokimni Tatariston Respublikasi bosh vaziri Ildar Xalikov kutib oldi. Tatariston prezidenti matbuot xizmati rahbari muavini Lazzat Haydarov Ozodlik radiosiga Samarqand hokimi Himmat Oqbo'tayevning Tatariston prezidenti Rustam Minnixanov bilan 14 mart kuni uchrashishini, uchrashuvdan keyin kengaygan tartibda O'zbekiston va Tatariston delegatsiyalari o'rtasida so'zlashuvlar bo'lib o'tishini bildirdi. Будут знакомства с Республикой Татарстан, экономический, промышленный потенциал ему будет презентовать, запланировано. Avvaliga Tatariston Respublikasi bilan tanishtiramiz. Mehmonlarga davlatimizning iqtisodiy sanoat salohiyati namoyish etiladi. 14 mart kuni esa janob Oqbo'tayev va prezidentimiz Rustam Minnixanov o'rtasida yakkama-yakka uchrashuv bo'ladi. Keyin O'zbekiston va Tatariston respublikalari delegatsiyalari kengroq tarkibda ikki tomonlama muzokaralar olib boradi. Bu uchrashuvlar davomida o'zaro foydali iqtisodiy hamkorlik masalalari muhokama qilinadi. So'zsiz, uchrashuv davomida madaniy-ma'rifiy masalalar ham ko'tariladi. Zero respublikamizda O'zbekistondan kelgan juda katta diaspora yashaydi. O'zbekistonda ham juda ko'p tatarlar yashab kelmoqda, dedi Tatariston prezidenti matbuot xizmati vakili Lazzat Haydarov. Hokim Himmat Oqbo'tayevning prezident Rustam Minnixanov bilan uchrashuvi Qozon Kremlida bo'lib o'tishi rejalashtirildi. Tataristonga bo'lgan bir necha kunlik amaliy tashrif davomida Oqbo'tayev boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasiga Rossiyadagi eng yirik Alabuga maxsus iqtisodiy zonasi, Kamaz avtomobil zavodining ishlab chiqarish maydonchalari, tibbiy bilim markazi, EIDES tibbiyot simulyatorlari injiniring markazi, Qozon Agroprom parki, Innopolis bilim shaharchasi hamda IT park texnoparkidagi zamonaviy texnologiyalar ko'rgazmasi namoyish etiladi. Lazzat Haydarovga ko'ra, o'zbek delegatsiyasining energetika zaxiralarini tejash 18-chi xalqaro ixtisoslashgan ko'rgazmasi ochilishida ishtirok etishi ko'zda tutilgan. 14 mart kuni Himmat Oqbo'tayev Samarqand viloyatining iqtisodiy salohiyati borasida maxsus prezentatsiya bilan Tatariston savdo-sanoat palatasida chiqish qiladi. Urgut tumani sobiq hokimi bo'lib ishlagan Himmat Oqbo'tayev O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2016 yilning dekabrida Samarqand viloyati hokimi etib tayinlangan edi. Ozodlik so'nggi paytlarda bir qancha rasmiy delegatsiyalar O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga kelgani to'g'risida xabar bergan. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. O'zbekiston siyosat. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning 2 oy mobaynida Toshkent shahrida ota-ona qarovsiz qolgan, bozorlarda mehnat qilayotgan 1400 nafar bola ushlanib, ular voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga yuborilgan. Ichki ishlar mulozimiga ko'ra, bu bolalarning aksariyati viloyatlardan kelgan bo'lib, bozorlarda arava tortish, mashina yuvish kabi ishlar bilan shug'ullangan. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining huquqbuzarlikni oldini olish boshqarmasi boshlig'i Rashid Umarovning
Mahalliy nashrlarga bergan ma'lumotiga ko'ra, tozalash antiterror operativ qidiruv tadbiri boshlangandan buyon o'tgan 18 kun ichida poytaxtda ota-ona qarovsiz va nazoratsiz qolgan 398 nafar bola ushlangan. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasining o'zini tanishtirmagan mulozimi esa Ozodlik bilan suhbatda yil boshidan buyon qariyb 1,5 ming nafar ana shunday bola ushlanganini aytdi. Joriy yil boshidan buyon 1400 nafar voyaga yetmagan bola olib kelindi. Bu bolalarning asosiy qismini viloyatlardan Toshkentga ish izlab kelganlar tashkil etadi. Bu bolalar bozorlarda arava tortish, mashina yuvish bilan shug'ullanishadi. Novoyxona, oshxona, somsaxonalarda ishlaydi. Voyaga yetmaganlar bilan ishlaydigan uchastka inspektorlari ularni ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga olib kelishadi. Biz bu bolalarning ota-onalarini chaqirib, tushuntirish ishlari olib borgandan so'ng berib yuboramiz, dedi mulozim. O'rigizor Ulgurji bozorida ishlaydigan Botir ismli tadbirkorning aytishicha, arava tortadiganlar orasida viloyatlardan kelgan yosh bolalar ko'p. Arava tortadiganlar bor? Ko'p, ko'p. Bayram, misol uchun, Mustaqillik, Navro'z, viloyatlarni yana bosib ketadi. Yaxshi pul topamiz deysizlar. Bo'ldi. Yaxshi pul topadi, o'sha kuniga. Mana qara, aravani puli 17 ming. Bitta arava, oddiy kamalot uchun 5 ming kerak, qo'liga. Dedi tadbirkor. Toshkentga viloyatlardan kelib pul topishga harakat qilayotgan voyaga yetmagan bolalar hayotini monitoring qilgan Ezgulik jamiyati faoli Abdurahmon Tashanovning aytishicha, qishloqlardagi og'ir ijtimoiy ahvol bolalarni katta shaharlarga ish izlab kelishga majbur qiladi. Mana masalan, ko'pchilik xonadonlarda masalan, o'smir yoshidan boshlab bolalar ishlashga majbur. Ya'ni mana bizni o'sha tug'ilib o'sgan rayonimiz Qashqadaryo viloyatining Nishon tumanida hozirgi mana paytda 110 ortiq o'smirlar, yigitlar mana Toshkent shahrida turli nimalarda ishlashadi. Prezidentga kelgan kunning o'zidan masalan prezidentni o'sha oilalarga 100 tadan tovuq boqinglar, ish bo'lmasa tuxum bo'ladi, ish bo'lmasa biroligi kunlaring o'tib turadi degan narsani tadbirkorlik niqobi bilan endi gapirishi, o'rab gapirishi, lekin aslida bu o'sha iqtisodiy tanazzulni tan olishini anglatadi deb o'ylayman. Dedi Ezgulik jamiyati faoli Abdurahmon Tashanov. O'zbekiston siyosat. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidagi bolalar bog'chalari va maktablarga 25 donadan jami 250 ming so'mlik limon ko'chati sotib olish majburiyati yuklandi. Tafsilotlar bilan mikrofon oldida men Mehribon. O'zbekiston tumanidagi bog'cha va maktablar limon ko'chati sotib olishga majburlanayotgani haqida ushbu tumandagi bog'cha mudiralaridan birining qarindoshi Ozodlikka ma'lum qildi. Qizim bog'cha mudirasi bo'lib ishlaydi. 2-3 kun avval tuman xalq ta'limi mudiri Nafisa Nishonova yig'ilish o'tkazib, tumandagi barcha bog'chalar va maktablarga 25 donadan limon ko'chati olishni buyurgan. Hammang olasan, bu majburiy, debdi. Har bir ko'chatning narxi 10 ming so'mdan ekan. Jami 250 ming so'm bo'ladi. Qizim ko'chatga pulni qayerdan olishni bilmay o'tiribdi, deya xabar qildi bog'cha mudirasining onasi. Ushbu tumandagi bolalar bog'chalaridan birining mudirasiga ko'ra, u limon ko'chati olish uchun ota-onalardan yordam so'rashni rejalashtirmoqda. Ota-onalar yordam bermasa ko'chatlarni ola olmaymiz. Rayonaning aytishicha shartnoma imzolar ekanmiz. 25 ta ko'chat olamiz va uni parvarishlaymiz deb. Bu ko'chatni olganimizdan keyin nima qilamiz bilmadim. Limonariyni qorovul zimmasiga yuklamoqchi edik. U limon parvarishlanishini bilmayman, dedi. Bu ko'chatlarga kim qarashini bilmayapmiz, dedi bog'cha mudirasi. Mazkur tumanning Yakka tut qishlog'idagi maktabda bolasi o'qiydigan ota-onalardan birining iddaosiga ko'ra, limonariylar uchun o'quvchilardan pul olinmoqda. Qizim boshlang'ich sinfda o'qiydi. Kecha sinf rahbari qo'ng'iroq qilib, limon ekarkanmiz, shunga imkoningiz darajasida yordam bering, deb iltimos qildi. Firmam bo'lgani uchun mendan ko'proq pul olishadi. Boshqa ota-onalardan 5-6 ming so'mdan olishyapti ekan, dedi qizim maktabda o'qiydigan tadbirkor yigit. O'zbekiston tuman xalq ta'lim bo'limi mutasaddilari bog'chalar va maktablarda limonariylar tashkil qilish haqida topshiriq berilganini tasdiqlashdi. Bu o'zimizning tashabbus emas. Bizga qolsa limonni eksindirmadik. Viloyat hokimligining buyrug'i bu. Hamma ta'lim maskanlarida limonariy bo'lish shart ekan. Lekin limon uchun o'quvchilardan pul olinayotgani bo'lmagan gap, dedi tuman xalq ta'lim muassasalari faoliyatini metodik ta'minlash va tashkil etish bo'limi mutasaddilaridan biri.
Farg'ona viloyatida limonariylar tashkil qilishga mas'ul sanalgan viloyat hokimligining qishloq va suv xo'jaligi bo'limi rasmiylari Ozodlikka ushbu mavzuni izohlashni istashmadi. Shavkat Mirziyoyev 14 yanvar kuni 2017 yilgi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish rejalariga bag'ishlangan yig'ilishda aholi orasida tadbirkorlikni rivojlantirish zaruratiga e'tibor qaratib, tovuq boqish va limon ekishni tavsiya qilgan edi. Prezidentning ushbu tavsiyasidan so'ng butun mamlakat bo'ylab tovuq boqish va limonariylar tashkil qilishga urinishlar kuzatilmoqda. Shu kunlarda Andijon viloyatining Asaka tumanidagi maktablarda ham limonariylar tashkil qilinmoqda. Ota-onalar shikoyatiga ko'ra, o'quvchilardan limon issiqxonasi qurish uchun 5000 so'mdan pul yig'ilmoqda. O'zbekiston madaniyat. Britaniyalik Nodira Murray o'zbek qochqinlar haqida badiiy filmni suratga oldi. Abdulla Iskandar lavhasi. Londonda istiqomat qiladigan 35 yashar Nodira Murray Britaniya professional kinematografiyasi standartlarida ilk filmini suratga oldi. We were peaceful protesters, nothing to do with an Islamic terrorist. Locked In, ustidan qulflangan deya nomlangan film ustidagi so'nggi sayqal ishlari yanvar oyida tugallandi. Shu kunlarda filmni taqdimot qilish uchun festivallar bilan muloqot qilyapmiz, deydi film prodyuseri, ssenariy muallifi ham rejissyori Nodira Murray Ozodlik bilan suhbatda. Yaqinda tugatdik, hozir nimaga tarqatib yuribman festivalga. Film Britaniyadan O'zbekistonga deportatsiya qilinishi kutilayotgan er-xotin Samira va Nozim Sodikovalarning hibsxonada boshdan kechirgan ruhiy azoblari haqida, deydi suhbatdosh. Ikkita er-xotin, ya'ni Samira va Nazim, student bo'lib kelayotgan ikkita er-xotinni deportirovat qilish uchun detention centerga, ya'ni ushlab o'tiradigan qamoqxona Angliyada-da, Angliyada bo'layotgan voqea. Ushlab o'tiradigan qamoqxonaga qo'yishadi. O'sha qamoqxonada bu degani sizni biletingizni yo 2 kun ichida beradi, yo 2 haftaning ichida-da. Agar ular qaytib borsa o'zining mamlakatiga, ya'ni bu yerda O'zbekiston qilganman, ularni qamab qo'yishadi. Shu kunlarda ekranlarga chiqish kutilayotgan filmda 18 dan ziyod britaniyalik aktyorlar ishtirok etgan, bosh rollarni esa Estella Leiko va Uriel Emil ijro qilgan. Nodira Murrayga ko'ra, film Britaniyadagi haqiqiy qamoqxonalardan birida suratga olingan. Qamoqxonada snimat qilganmiz, ishlatilmaydigan shu. Film haqqoniyati va ta'sirchanligini ta'minlash maqsadida haqiqiy qamoqxonada olishga qaror qildik. Britaniyadagi ishlatilmayotgan qamoqxonani topib, kinoni o'sha yerda suratga oldik, deydi suhbatdosh. Unga ko'ra, migratsiya mavzusi Britaniyada dolzarb bo'lgani uchun ham bu filmga qo'l urgan. Qochqinlarga psixologik qanday qiyin, o'sha tarafiga qiziqib, ya'ni o'sha insoniy tarafini olib chiqishga harakat qildim-da. Chunki men istadim, nima, endi mana Britaniyada yashaymiz, bilasiz-ku, nima, yaqinda immigratsion juda ham nima, rasizm kuchayib ketdi, chetdan kelganlarga qochqinlarni qo'ymadi, David Cameron masalan-da, Suriyadan kelayotgan qochqinlarni hamma kelib, endi qarasangiz, social medialarda o'qisangiz, aytadiki, bizda yaxshi sharoit bo'lganligi uchun bu yoqqa kelyapti-da, qochib, deydi. Shunga nima ta'sirlandim. Maqsadim ozgina bo'lsa ham ijtimoiy fikrga ta'sir o'tkazish, deydi suhbatdosh. Vataniga qaytish kabi eng katta qo'rquv hissini boshdan kechirayotgan o'zbeklar haqida kino olgan Nodira Murray, Britaniyaning Toshkentdagi ziddiyatli sobiq yilchisi, Samarqanddagi qotillik kitobi muallifi Craig Murrayning rafiqasidir. Nodira Murray Britaniyada o'zining Britaniya elchisining raqqosasi spektakli bilan mashhur bo'lgan edi. Ozodlikka ijtimoiy tarmoqlardan kelayotgan foto, audio va video murojaatlar sizdan Telegram jonli blogiga jamlanmoqda. Ozodlik mobil saytidagi bu murojaatlardan ba'zilari bilan mikrofon oldida men Aziz Nur. Muhim eslatma. Hozir tinglaydiganingiz sizdan Telegram blogidagi ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Andijon viloyatidan ozodlikka yozgan tinglovchi Marhamat tumanidagi shoshilinch tibbiy yordam bo'limida mavjud muammolardan shikoyat qildi. Tinglovchining aytishicha, shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga borgan bemor shifokorni 15 minut kutib o'tirdi. Tinglovchi bemorga hech qanday dori berilmaganini ham iddao qildi. Mushtarining maktubidan iqtibos. Qon bosimi yuqori bo'lishiga qaramay, hech qanday dori berilmadi. Ya'ni davlat tomonidan beriladigan dorilardan foydalanishmadi. Biz-ku mayli, yonimizda pul bor, dorixonadan olib chiqdik. Puli yo'q bemorlar esa nima qilsin? Televizor orqali ko'rsatilayotgan tez yordam xizmati aslida bunday ekanligini tasavvur qilmagan edim. Nahotki inson qadri shu darajada past bo'lsa. Bosh shifokorning xonasi ham achinarli holatda.
Doktorning sovuq munosabati esa odamni kasal qilib qo'yadi, deydi ozodlikka yozgan tinglovchi. Tinglovchining ta'kidlashicha, tuman shoshilinch xizmatida atigi birgina vrach va ikki hamshira bor. Ozodlik mobil saytidagi sizdan Telegram jonli blogida sizdan kelayotgan xabarlar, foto va videolar yig'ilmoqda. Telegram va WhatsApp tarmog'idagi raqamlarimiz +420 724 971 539 va +420 724 740 755. Agar istasangiz, Ozodlik radiosi shaxsingiz sir qolishini kafolatlaydi. Yana bir bor muhim eslatma. Sizdan Telegram loyihasida beriladigan ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlikni eshityapsiz? O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun. Dasturimiz davomida mahalliy hokimiyat Sirdaryoda og'ir ahvolda qolgan yolg'iz ona Muhabbat Xayumovaga yordam beruvchi maxsus komissiya tuzdi. Hech nimam yo'q, non yo'q, produkta yo'q, sut yetmayapti, bolam har kun yig'laydi, nima qilishni bilmayman. Mirziyoyev o'z devonini isloq qilib, unga aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish vazifasini yukladi. Lola Karimova-Tillayeva Hollywood yulduzlari o'ynagan Mirzo Ulug'bek filmiga prodyuserlik qilganini bildirmoqda. Bugun Ozod nazarda Rossiyadagi o'zbekistonlik tadbirkor Azamjon Abdullayevning prezident Mirziyoyev islohotlari haqidagi nuqtai nazarini tinglaysiz. Qalbimizning qaysi bir burchagida bir kichkinagina ishonch bor. Aqlimning ishonmay yotibdi to'g'risiga. Bu va boshqa mavzular dasturimiz davomida bu Ozodlik radiosi. Ozodlik eshitirishlari Yamal sun'iy yo'ldoshida. Toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 13 dan 14 gacha hamda kechki 21 dan 22 gacha tinglashingiz mumkin. O'zbekiston siyosat. Shavkat Mirziyoyev prezident devoni tarkibini isloq qildi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. O'zbekiston qonun hujjatlari to'plami Lexus saytida 13 mart kuni e'lon qilingan 10770 sonli O'zbekiston prezidenti devoni faoliyatini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmon 1 mart kuni Mirziyoyev tomonidan imzolangan. Farmonda aytilishicha devon faoliyatini yanada takomillashtirish, samaradorligini oshirish nazarda tutilmoqda. Yangi tartibga binoan bundan buyon devon prezidentning konstitutsiyaviy vakolatlari amalga oshirilishini, aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot tashkil etilishini, jismoniy va yuridik shaxslarning O'zbekiston prezidentiga murojaat qilishiga bo'lgan huquqlari amalga oshirilishini ta'minlashi shart. Bundan tashqari, prezident devoni ichki va tashqi siyosatning asosiy yo'nalishlarini shakllantirish, mamlakat suverenitetini muhofaza qilish, xavfsizlik va hududiy yaxlitlikni ta'minlash bo'yicha takliflarni ishlab chiqadi. Prezident devonining Oliy Majlis siyosiy va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlik qilish xizmati hamda huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat idoralari faoliyatini muvofiqlashtirish xizmati tugatilib, siyosiy huquqiy masalalar xizmati tashkil etiladi. Nodavlat tijorat tashkilotlari, yoshlarga oid siyosat, o'zini o'zi boshqarish organlari bilan ishlash, millatlararo munosabatlar va din ishlari bo'yicha shobalar negizida jamoat va diniy tashkilotlar bilan hamkorlik qilish xizmati tashkil etiladi. Bundan tashqari prezident huzuridagi davlat va jamiyat qurilishi, sud huquq tizimining qonunchilik asoslarini isloq qilish bo'yicha kengash, islohotlar va investitsiyalar bo'yicha idoralar aro muvofiqlashtiruvchi kengash faoliyati tugatiladi. Farmonda qayd etilishicha devon tarkibi tashkiliy kadrlar xizmati, siyosiy huquqiy masalalar xizmati, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlashni nazorat qilish va muvofiqlashtirish xizmati, ijtimoiy iqtisodiy siyosatni muvofiqlashtirish xizmati, ommaviy axborot vositalari, ma'naviyat va ma'rifat, madaniyat, san'at va ijodiy tashkilotlarni rivojlantirish masalalari xizmati, jamoat va diniy tashkilotlar bilan hamkorlik qilish xizmati, fan, ta'lim, sog'liqni saqlash va sportni rivojlantirish masalalari xizmati, ishlar boshqarmasi ijro etuvchi apparatdan iborat bo'ladi. Devon tarkibiga prezident huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati ham kiritiladi. Ozodlik radiosi. Inson taqdiri.
Sirdaryo shahar hokimligi vakilining aytishicha, Ozodlik og'ir iqtisodiy ahvolga tushib qolgan yolg'iz ona haqida video lavha tayyorlash ortidan ayolga amaliy yordam berish masalasida viloyat hokimligi darajasida maxsus komissiya tuzilgan. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Sirdaryo hokimligi vakilining ozodlikka aytishicha, Muhabbat Qayum va muammolarni hal qilish bilan shahar hokimligining xotin-qizlar qo'mitasi raisi Mavluda Husaynovaning shaxsan o'zi shug'ullanmoqda. Hokimlik vakili Muhabbat Qayum va muammolarni hal qilish uchun Sirdaryo viloyati hokimligida maxsus komissiya tuzilganini ham ilova qildi. Ozodlik Mavluda Husaynova bilan bog'lana olmadi, ammo Muhabbat Qayum va mahalliy hokimlik vakillari kelib, unga yordam berishga va'da qilganliklarini aytdi. U shuningdek O'zbekistonning turli mintaqalari va dunyoning turli mamlakatlaridan moddiy yordam ko'rsatayotganlar navbati arimayotganini ilova qildi. 10 mart kuni Ozodlik Sirdaryo shahri chetidagi suvsiz va gazsiz vayrona uyida o'ta og'ir iqtisodiy ahvolda 3,5 oylik qizi bilan yashayotgan 21 yashar Muhabbat Qayumova haqida video lavha namoyish qilgandi. Hech nimam yo'q, non yo'q, produkti yo'q. Sut yetmayapti, bolam har kun yig'laydi, nima qilishni bilmayman, dedi yordam so'rab xalqqa murojaat qilgan Muhabbat Qayumova. U go'dakligida ota-onasidan, bir necha oy muqaddam esa buvisidan ayrilgani, homiladorligida esa eri bilan ajrashganini aytadi. Muhabbatning ilova qilishicha, qishni issiq suvsiz va gazsiz o'tkazgan. Choynikni kashini ham mana shu plitada qilaman. Choynik 2 soat, 3 soatda qaynaydi, kashi 5-6 soatda pishadi, ungacha men och bo'lib o'tiraman, deya ko'z yosh to'kadi Muhabbat. Video lavhada u hozir istiqomat qilayotgan buvisining uyi tom ma'noda to'kilib borayotganini ko'rish mumkin. Lavhada yolg'iz ona mahalliy hokimiyatga ko'p marta murojaat qilgani, ammo mahalliy mulozimlar uni haydab solganidan yozg'iradi. Mahallaga borganman, prokuraturaga borganman, detskiga dokument topshirganman bolamga. Bular pul bermayapti hali ham. Pulim yo'q, iltimos yordam bering desam kirgizmadi, haydavordi meni, deb o'ksinadi Muhabbat Qayumova. Yaki o'zi qo'lida chaqalog'i bilan qolgan yosh ona befarq bo'lmagan odamlarga yordam so'rab murojaat qiladi. Ради дочки моей, помогите мне, чтобы я ее вырастила. Если кто меня слышит, помогите, пожалуйста. Deydi Muhabbat Qayumova. Ushbu video ijtimoiy tarmoqlarda keng bahs munozaralarini uyg'otdi. Shu bilan birga yuzlab odamlar Muhabbat Qayumovaga moddiy va ma'naviy yordam berish istagini bildirdi. Ko'p o'tmay ijtimoiy tarmoqlarda yolg'iz onaga yordam berish lahzalari tasvirlangan videolar tarqala boshladi. Kimdir naqd pulni qayerga yuborish kerakligini so'rasa, kimdir Muhabbat Qayumovaning uyiga borib moddiy ko'mak berish istagini bildirgan. Одноклассники, Instagram, Facebook, Twitter ozodlik mushtariylari eng ko'p yig'ilgan tarmoqlardir. Marhamat, lotinda ozodlik radiosi deb qidiring va do'stlarimiz suhbatiga qo'shiling. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Ukraina sharqidagi janglarda ayirmachilar tarafida urushgan yana bir O'zbekiston vatandoshi o'ldirildi. Farg'onalik 34 yashar Ma'rufjon Nishonov snayper quroldan o'q otayotganda Ukrain jangchilar tomonidan yo'q qilingani to'g'risida Ukraina qurolli kuchlari zobiti xabar qildi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Aytilishicha, Donbass mintaqasida Avdiyevka qishlog'i atrofida Ukraina muntazam harbiy qismlari va Rossiya paras ayirmachilar o'rtasida davom etayotgan qurolli to'qnashuvlarda tan olmagan DNRchilar tarafida jang qilgan o'zbekistonlik o'ldirilgan. Buni Ukraina haqiqati gazetasi va TSN telekanaliga Ukraina qurolli kuchlarining jangovar brigadasi matbuot ofitseri Yelena Makrinchuk tasdiqlab berdi. 8 mart kuni o'ldirilgan 34 yashar snayperning cho'ntaklaridan topilgan bir qancha hujjatlardan u asli Farg'ona viloyati Quva tumanidan, ismi Nishonov Ma'rufjon Mamirovich ekani aniqlangan. Qo'shimcha ma'lumotlarni Abazlivatildagi sahifasida keltirgan Ukraina qurolli kuchlari ofitseri Anatoliy Kravchuk, o'zbekistonlik yollanma jangari 72-chi alohida mexanizatsiyalashgan jangovar brigada jangchilari tomonidan o'ldirilganini ma'lum qildi. Qurolli to'qnashuv natijasida jangarilardan biri o'ldirildi, ikkinchisi O'zbekistonga qochib ketdi. Ishonmaysiz, ammo u uzoq O'zbekistonning Farg'ona viloyatidan kelibdi. Uning ismi ham haqiqiy slavyancha Nisonov Ma'rufjon Namirovich.
U bu yerda rus olamini vahshiy banderachilardan rus rubli uchun himoya qilgani kelgan ko'rinadi, deb yozdi istehzo bilan Anatoliy Kravchuk. Otishmada og'ir yaralangan snayper qo'lga tushganida hali tirik bo'lgani, biroq harbiy shifokorlar yetib kelgunga qadar jon taslim qilgani aytildi. Uning cho'ntagidan 1983-yilda tug'ilgan Ma'rufjon Nishonov nomiga berilgan bir qancha hujjat va boshqa buyumlar topilgan. Ular qatorida 2015-yilning 17-oktyabrida berilgan DNR harbiy guvohnomasi, 2003-yilda Farg'ona kechki yengil sanoat texnikumini yurist huquqshunos mutaxassisligi bo'yicha bitirganligi to'g'risida imtiyozli diplom, 2006-yilda O'zbekiston Mudofaa vazirligi tomonidan berilgan harbiy guvohnoma, O'zbekiston pasporti, O'zbekiston davlat qo'riqlash bo'linmalaridan birining guvohnomasi, ratsiya, Sberbank kartasi, Rossiya rubllari va o'zbek so'mlari, fotosuratlar bor. Shuningdek, o'zbek jangarisi yonida o'ta zamonaviy Rossiyada ishlab chiqarilgan snayperlik miltig'i bo'lgani ma'lum bo'ldi. Ayni paytda Ukraina va undan Rossiya quvvatlovi yordamida ajralib chiqqan Donetsk va Lugansk xalq respublikalari chegarasida harbiy to'qnashuvlar davom etayotgani xabar qilinmoqda. Harbiy kuzatuvchilar 1-8 mart kuni ikki tarafdan 69 marotaba o't ochilganini qayd etdi. Aytish lozimki, Avdiyevkada 8 mart kuni otib o'ldirilgan o'zbekistonlik Ma'rufjon Nishonov Rossiya-Ukraina mojarosining birinchi qurboni emas. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. O'zbekiston madaniyat. Lola Karimova Tillayeva Hollywood yulduzlari rol o'ynagan Mirzo Ulug'bek filmiga prodyuserlik qildi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Mirzo Ulug'bek Osmon toqiga qo'yilgan Narvon nomli hujjatli film taqdimoti yaqin kunlarda o'tkazilishi aytilmoqda. Badiiy kino elementlari bo'lgan mazkur hujjatli filmda jahon kinematografiyasi yulduzlari Vincent Kassel, Armand Assante, Francisco Avalia hamda o'zbek aktyorlari Ma'ruf Otajonov, Javohir Zokirov va Hoshim Arslonov rol o'ynagan. Film musiqasini Hollywoodning mashhur kompozitori Walter Afanasyev yozgan. Walter Afanasyev Titanic, Aladdin, Notre Dame'lik bukri, Gerkules va boshqa filmlarga yozilgan musiqalarning prodyuseri hisoblanadi. Film saundtrekini esa Sevara Nazarxon ijro etgan. O'zbek rejissyori Bahodir Yo'ldoshev tomonidan suratga olingan filmda Ulug'bekning jahon fani taraqqiyotiga qo'shgan hissasi haqida Britaniya, AQSh, Fransiya, O'zbekiston, Daniya, Rossiya va Niderland olimlari fikr bildirganlar. Lola Karimova Tillayeva o'zining Facebook sahifasida: "Bu turmush o'rtog'im Timur bilan kinoprodyuser sifatidagi birinchi ishimiz. Hujjatli film o'rta asrlarning eng buyuk mutafakkiri va olimi Mirzo Ulug'bek hayoti hamda ilmiy ishlariga bag'ishlangan. Bu filmni yaratish g'oyasi menda uzoq yillar avval paydo bo'lgan edi. Bu unikal va ko'p qirrali shaxs meni bolaligimdan ilhomlantirgan va o'ziga maftun qilgan. Ensiklopedik bilimga ega inson, buyuk olim va tinchlikparvar hukmdor bo'lgan Ulug'bek o'z davri uchun o'ta ilg'or bo'lgan insoniy sifatlarni o'zida mujassam etgan edi. Ulug'bek zamon va hududiy chegaralarga sig'magan buyuk shaxs", deb yozdi. Ma'lumotda aytilishicha, filmda Oxford universitetining Bodleian kutubxonasi, Britaniya muzeyi, Princeton universiteti, Griffith observatoriyasi, Kaliforniya universiteti, Kopengagendagi David Collection muzeyi, Oxford tarix va fan muzeyi, Oxforddagi Avliyo Jon kollejida saqlanayotgan hujjatlardan foydalanilgan. Hujjatli film bo'lgan bu kartinaga biz badiiy kino elementlarini kiritishga harakat qildik. Filmda o'zbekistonlik va qozog'istonlik kaskadyorlar ishtirok etgan. Shuningdek, o'sha davr muhitiga javob bera oladigan kiyimlarni ishlab chiqish va tanlashga alohida katta ahamiyat qaratildi, deb yozdi Lola Karimova Tillayeva Facebook sahifasida. O'zbekistonning UNESCO'dagi doimiy vakili hamda marhum birinchi prezident Islom Karimovning ikkinchi qizi bo'lgan Lola Karimova Tillayeva: "Sen yolg'iz emassan va Toshkentdagi Respublika bolalar ijtimoiy adaptatsiya markazi kabi ikki yirik xayriya jamg'armasi rahbaridir." Eksklyuziv xabarlar, radio eshitirish, foto va video lavhalarini kundalik ravishda mobilingizda kuzatishni istasangiz, bizni Telegram ilovasida bir so'z bilan Ozodlik kanali deb qidiring. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri.
Adolat izlayotgan qirg'izistonlik ayol qizi bilan 3 oydan beri Sheremetyevo aeroportida yashamoqda. Tafsilotlar bilan men Barnonvar. Moskvaning gavjum Sheremetyevo aeroporti bir qarashda norozilik aksiyasi o'tkazadigan joy emas. Ammo to'liq ismini oshkor qilishdan bosh tortayotgan qirg'izistonlik Gulqan o'smir qizi bilan 3 oydan beri aeroportda yashamoqda. Ular adolat o'rnatilmaguncha aeroportning D terminalini tark etmasligini aytmoqdalar. Ona va bolaning da'vo qilishicha tojikistonlik shaxs ularga kuyov bo'lishni va'da qilib, ularning bank kartalari va undagi minglab dollar mablag'ini olib qochgan. O bur ekan, mashinni. Biz karta qilarmiz. Bizning aqchasi bir karta tushdi. U o'g'ri tolamachi bo'lib chiqdi, dedi Gulxan. Hodisa o'tgan yilning avgustida sodir bo'lgan. Moskvada ishlab taxminan 150 ming rubl ishladik, dedi ona. Undan keyin Gulxan qizi bilan Qirg'izistonning O'sh viloyatida joylashgan Ko'kbel qishlog'iga qaytgan. Men bilan jo'lib qo'yib internetdan tanishib turib, men seni olam, men seni ko'rmagiz deyman, men senga boraman. Qizim Odnoklassnikida bir yigit bilan tanishib qoldi. U qizimdan qarz so'radi, qizim rozi bo'ldi. U O'shga keldi. Sberbank kartamizni oldi-yu, g'oyib bo'ldi. Biz uni taniymiz, u Tojikiston fuqarosi. Bizda uning pasportidagi ma'lumotlar va pasport nomeri bor. Adresini ham bilamiz, deydi Gulxan. Gulxanning aytishicha, u hodisadan keyin Moskvaga qaytib, Krilatskaya tuman politsiyasiga murojaat qilgan hamda Qirg'iziston elchixonasidan yordam so'ragan. Rossiya politsiyasi tergov ochilganini aytishdi. Endi biz kutyapmiz, qachon o'g'rini va pulimizni topishsa, o'shanda uyga qaytamiz, deydi Gulxan. Shu tariqa 3 oydan beri aeroportda yashayotgan Gulxan va uning qizi buyumlarni plastik paketlarda saqlamoqda va uchishlar zalida ovqatlanib, tunni ham o'sha yerda aeroportda o'tkazishmoqda. Gulxan bir beva ayol va Rossiyada ishlayotgan o'g'lidan yordam olib turadi. U bizga non va choy sotib olishimiz uchun pul jo'natadi. O'g'lim shartnoma bo'yicha ishlaydi, doimiy ishi yo'q. Undan bizga qarashini so'ray olmayman, chunki uning o'zida bizga yordam berishga imkoniyat yo'q, deydi Gulxan. Gulxanga ko'ra, Qirg'izistondagi qarindoshlari hammasidan xabardor, ammo ularning ham o'z tashvishlari bor. Sobiq Sovet davlatlari fuqarolari, tojiklar, qirg'izlar, o'zbeklar hamda qozoqlar rus tili va boshqa rishtalar tufayli bir necha 10 yildan beri Rossiyaga ishlagani borishadi. Rossiya rasmiylari esa hujjatsiz muhojirlar sonini cheklash uchun turli choralar ko'rib kelmoqda. Aeroportda ishlaydigan qirg'izistonlik taksi haydovchilari Gulqan va uning qizi ular haqida biladi. Kadet laqabli taksining aytishicha, haydovchilar Gulqan va uning qiziga Qirg'izistonga chipta olib berishni taklif qilgan, ammo ona bola bunga rozi bo'lmagan. Gulqan esa: "O'yim shu taksam pulimni olsam, uni turmaga kelgizsam. Aeroportda havasga yashayotganimiz yo'q. Pulimizni olganimizdan keyin qaytishga umid qilyapmiz. Ungacha hech qayerga ketmaymiz", dedi. Ozodlik eshitirishlari Hotbird'da. Toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 13 dan 14 gacha hamda kechki 17 dan 22 gacha tinglashingiz mumkin. O'zbekiston umumiy ta'lim. Kollejga bolasini yubormagan ota-onalar jarimaga tortildi. Mavjun Abdulla Iskandar o'rgandi. O'zbekistonning barcha tumanlaridagi kasb-hunar kollejlaridagi davomat bo'yicha o'tkazilgan reydlar davomida 100 dan ortiq ota-ona ma'muriy javobgarlikka tortildi. O'nlab o'qituvchilar va kollej direktorlariga hayfsan berildi. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi, umumta'lim maktablari va ixtisoslashtirilgan maktablar boshqarmasi yetakchi mutaxassisining ozodlikka aytishicha, kollejlarda o'tkazilgan reydlarda davomatning o'ta pastligi yuzaga chiqqan. Kollejlarda jurnalda oti yuritilgan bolalar aslida Rossiya va Qozog'istonga ota-onalar bilan ketishgan, deya aytgan mulozimning ta'kidlicha, respublika bo'ylab kollejlardagi o'lik jonlarni fosh qilish jarayoni bormoqda. Mulozimga ko'ra, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida o'quvchi deyarli kelmaydigan kollejlar ham aniqlangan. Surxondaryo viloyati prokuraturasi profilaktika bo'limi xodimining ozodlikka aytishicha, Jarqo'rg'on va Qiziliqdagi kasb-hunar kollejlarida davomat pastligi bo'yicha reyd o'tkazilib, aybdorlar jazolangan. Qiziliq tumanidagi 9 ta kollejdan 2 tasining mudir o'rinbosariga hayfsan e'lon qilindi. Shuningdek, Qiziliq qishloq xo'jalik kolleji o'qituvchilari Bobojonov Egamberdi, Farmonov Faxriddin, Choriyev Eshtemirlarga davomat yomonligi uchun intizomiy chora ko'rildi. Kollejlarga umuman kelmaydigan 24 nafar o'quvchining ota-onasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi bo'yicha jarimaga tortildi, deydi suhbatdosh. Unga ko'ra, ayni choralar boshqa tumanlarda, xususan Jarqo'rg'on tumanidagi bolasini kollejdan olib qolgan ota-onalarga nisbatan ham qo'llangan. O'zbekiston Xalq ta'lim vazirligi mulozimining aytishicha, Qashqadaryoning Kitob tumanidagi kollejga bolasini yubormagan ota-onalar va davomatni ta'minlamagan o'qituvchilar ham jazolangan. Kitob kommunal xo'jalik kasb-hunar kollejidagi
181 nafar o'quvchidan 99 nafari darsga kelmagan yuzasidan zarur choralar ko'rildi, deydi mulozim. Unga ko'ra, boshqa viloyatlardagi kollejlarda ham ahvol bundan durust emas va o'quvchilarning yarmi ham kollejlarga kelmayapti. Mulozim bu gapiga misol qilib, Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani va Xorazm viloyati Shovot tumanidagi kollejlardagi davomat raqamlarini keltirdi. Xorazm viloyat xalq ta'lim boshqarmasidagi ism aytilishini istamagan mulozim masalaning boshqa tarafiga e'tiborimizni qaratdi. O'qish uchun sharoitning yo'qligi masalasi ham bor-da axir. Masalan, Shovot yengil sanoat kasb hunar kollejida tikuvchilik o'rgatiladi. Lekin birorta ishlab turgan tikuv mashinasi yo'q. 300 ga yaqin o'quvchi uchun 10 ta buzuq tikuv mashinasi bor xolos. Chiroq yo'q, gaz yo'q. Ota-onalar qishi bilan bolasini yubormadi, shamollab qolmasin deb. Bu tarafini ham o'ylash kerak. Kollej turma emas-ku, bola qamaydigan, deydi mulozim. Ayni paytda kasaba uyushmalari xavotir bildirdi. O'zbekiston kollejlaridagi davomat dahshati haqida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi sayti o'tgan oy oxirida maqola nashr qildi. Maqola joriy yilning fevral oyida respublika viloyatlarida o'tkazilgan reyd hisobotidan tashkil topgan. Kasaba uyushmalari saytidagi maqolada ta'kidlanishicha, kollejlarda ismi qayd etilgan o'quvchilarning Rossiya va Qozog'istonga, shuningdek Toshkent shahriga pul topish maqsadida ketgani yuzasidan xavotir bildiriladi. Ozodlik eshitirishlari Hot 4 da. Toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 13 dan 14 gacha hamda kechki 17 dan 22 gacha tinglashingiz mumkin. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini Begim kunlarida Ozod nazarda tinglang. Pragadagi studiyada Sirojiddin Islom bugun Rossiyaning Qozon shahridan asli o'zbekistonlik tadbirkor Akzam Abdullayev Ozod nazari. Assalomu alaykum Akzam aka. Va alaykum assalom Sirojiddin. Akzam aka, bilasizmi, sizni qachondan tanidim? Shu kunlarda Facebook ijtimoiy tarmog'ida sirdaryolik yosh ayol ijtimoiy jihatdan o'sha farzandini tarbiyalashga qiynalib qolgan yosh ayolni taqdiri bilan jamoatchilik qiziqishi ortgandan keyin boshlandi. O'sha yerda siz bu ayolga siz yordam berishga tayyor ekanligingizni aytgansiz. Nima uchun bu qarorga bordingiz o'zi? Men shaxsan Rossiyada qancha yillardan beri yashayman. Bu yerda to'g'risi gap O'zbekistondan kelib ishlab yurgan mehnat muhojirlari juda ko'p. Sodiq qiyinchilikka tushib qolgan odamlarni ko'pini ko'rganmiz. Qo'limizdan kelgancha yordam qilganmiz. Shu insonlarga endi shu Facebook sahifasida, ijtimoiy sahifasida shu Muhabbat ismli ayolni juda qiynalib qolgan, ayniqsa videodagi borligi uchun shuni ko'rib bir ta'sirlanib, qo'limizdan kelgancha agarki Rossiyaga kelishni ilojini qila olsa yordam qilmoqchi edik. Bir odamiylik bir sifatida. Men bitta narsaga hayron qolaman, so'radim. Shunaqa muammolar borki, shuni O'zbekiston hukumati, mana hokimiyatlari, viloyat hokimiyati yoki o'sha mahalla qo'mitasi yo rayon hokimiyati shunaqa muammolarni xaspo'shlashga harakat qilishadida, buni ko'tarib chiqishga. Bunaqa insonlar hamma davlatda bor, shu Rossiyada ham bor, shu O'zbekistonda ham bor, o'sha maqtovli o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida ham bor. Nimaga shu O'zbekistonda mana shunday ijtimoiy bir odamlarni qiynalib qolganligi haqidagi muammolarni ochiqcha gapirishmaydi, matbuot yoritmaydi, buni sababi nima? Buni sababi bilasizmi Sirojiddin, nimada? Buni sababi mana shu haligi tuzumda. Men shunaqa deb o'ylaymanda, masalan shu viloyat hokimi shu iloji boricha shu muammolarni tepadagilarga, masalan yangi hukumat o'sha yangi prezidentga yoki o'sha boshqa odamlarga ko'rsatmaslikka, xasb ushlashga harakat qiladi. Qo'rqadi o'zidan. Demak, o'sha bir tuzum borki, bir juda kuchli bir avtoritar tuzum bor. Ya'ni tepadan gap eshitmaslik, tepadan bir hayf sanolmaslik. Endi kasalni yashirsangiz, istmasi oshkor qiladi. Mana muhabbat misolida oladigan bo'lsak, 21 yashar qiz Sirdaryo shahrida yashaydi, ota-onasi o'tib ketgan, buvisi ham o'tib ketgan, katta bir hovlida, vayrona bir uyda yashaydi. Qizchasi bilan 3.5 oylik. Na ijtimoiy yordam bor, na qiziga pasobiya bor, na o'ziga nafaqa berilyapti. Qorni och qolgan, tasavvur qiling. Va buni endi hozir yordam berish niyatida bo'lganlar ko'payapti. Boshqa tarafdan buni yomonotlik qilish kampaniyasi ham boshlanib ketdi-da mahalliy hokimiyat darajasida. Endi men shu Facebookda ham yozdim shu gapni. O'sha bir jurnalist ukamiz bor, Ulug'bek Bakirov degan. Shu yigitga yozgandim. Ulug'bek, shu ayolga
bir ziyon bo'lib qolmasin. Chunki men juda yaxshi bilaman, O'zbekistonda yashaganman, baribir qanaqa ishlaydi bu tizim. Masalan, muammo chiqsa bir qishloqdanmi, bir rayondanmi, albatta o'shanga zudlik bilan tepaga yetib boradi va o'sha albatta qattiq muhokama qilinadi va albatta o'sha tegishli o'sha odamlar tezlik bilan o'shaga yetib borib shu muammoni bir xas boshlashga, bekitishga harakat qilinadi. Bu bor narsa bu. Kam ta'minlangan oilalar juda ko'p. Ayniqsa mana shu mehnat muhojirlar chetga chiqib ketishi orqasidan juda ham ko'plab ayollar, ersiz qolgan ayollar ko'p. Og'ir hayotdan turmushi buzilib ketgan ayollar ko'p. Bunaqa holatlar juda ko'p. Afsuski shu bu bor gap. Bu muammolarni qanday qilib yechimini topish mumkin? Mana shu ijtimoiy muammolarni qanchalik jamoatchilikka oshkor qilish kerak deb o'ylaysiz? Mana siz Rossiyada yashaysiz, bu holatlarni ko'p ko'rganman deysiz. Bu muammolar kattamizni bir uchi bir, u tepasidagi bir uchi. Uni pastida bundan-da og'ir problemalar, bundan-da katta muammolar bor. Endi bu muammolarni hammasini yechish uchun birinchi o'rinda shu mani fikrimcha ommaviy axborot vositalari, mana gazeta, jurnallar, televideniye, bular hammasi shu mustaqil ravishda birovga bo'ysunmasdan haqiqatda o'sha 3-chi hokimiyat darajasiga kirib ishlab bu muammolarni ko'tarish kerak va bu muammolarni ko'tarish bilan emas, shuni yechishga harakat qilish kerak. Viloyat miqyosida bo'ladimi, respublika miqyosida bo'ladimi, xuddi shunda bir o'zgarish bo'ladi. Lekin men hali sizga yana bir marta qaytarib aytaman, O'zbekistonda tuzum borki, bir avtoritar tuzum, hamma hokimdan tortib boshqasigacha hammasi o'zidan qo'rqadi. Har qanday muammoni iloji bo'yicha shu bekitishga harakat qilinadi. Bu Islom Karimovning 27 yillik tuzib qo'ygan tuzumidan qolgan asorat bu. Hozirgacha masalan o'sha hokimlar boshqalar shu kattaga, dodaga shu muammolarni ko'rsatmaslikka harakat qilib kelgan. O'sha yillardan biri yig'ilib qolgan muammolar endi hozir mana yangi rahbar biroz nima qilgani uchun asosan u yoqdan bu yoqdan ko'tarilib kelyapti. Azamjon aka, mana siz Rossiyaning Qozon shahrida yashaysiz, 20 tadan ko'proq odamga ish bergansiz, ish bilan ta'minlaysiz, tadbirkorlik bilan shug'ullanasiz. Yangi hokimiyatni kelgani Qozonda o'sha muhojirlar hayotida sezilyaptimi? Ya'ni ularni yordami yetyaptimi bu muhojirlarga? Yo'q, hozir Sirojiddin yangi rahbariyatda bu Qozondagi bir diasporaga yoki Qozondagi mehnat muhojirlariga hali unaqa darajada bir yordam, sezilarli yordam bo'lgani yo'q. Hali menimcha bu yo'nalishda harakat ham bo'lgani yo'q menimcha. Lekin mana aprel oyini oxirigacha Shavkat Mirziyoyevning Rossiyaga tashrif buyurishi, davlat tashrifi bilan borishi kutilyapti va u yerda mehnat muhojirlari muammosi ko'tarilishi aytilyapti. Ya'ni ularga qandaydir bir ijtimoiy, iqtisodiy huquqiy ko'mak berish masalasi ham ko'rilyapti. Bundan tashqari mana bir necha shaharlarda Rossiyani konsulliklar ochilyapti. Bularni hammasi o'sha ijobiy tarafga intilish, ijobiy bir qanaqa qadam desak bo'lmaydimi? Endi hali bu qadamlar Sirojiddin, hammasi bu og'izda-da, bu qog'ozda. Hali avvalambor yangi rahbar Moskvaga kelib, Rossiyaga kelib bu muammolarni hali ko'targani yo'q. Endi bu gaplar hammasi shu og'izda bo'lyapti. To'g'risi gap, Sirojiddin, ko'p gaplar gapirilyapti, lekin bilmaydi. Hozircha shuning natijasi yo'q. Bo'lishi mumkin, qaydadir bir kimgadir bir yengillik bo'layotgandir, kimgadir bir hovli sovg'a qilingan, kimgadir bir qanaqadir bir yordam, lekin bu davlat miqyosida bu umuman mehnat muhojirlari Sirojiddin, bu juda katta muammo. Hozirgi kunda men o'zim taxminan bilaman, Rossiya Federatsiyasida 3 milliondan oshiq o'zbekistonlik muhojirlar bor. Rossiya muhojirlari 3 milliondan oshiq. Bu butun boshli bitta xalq, lekin shularni taqdiri o'lda jo'lda. Bularni O'zbekistonni, mana O'zbekiston fuqarosini pasporti Rossiyada, buni ochiq aytaman, hamma mana gapimga qo'shilsa kerak, shu Rossiyada yurganlar. O'zbekiston fuqarosining pasporti Rossiya Federatsiyasida eng qimmati yo'q bir pasport hisoblanadi. Eng hali hurmati yo'q, qimmati. Nega bunday? Muhojirlarning ko'pligi tufaylimi?
muhojirlarning ko'pligi emas, o'sha davlatni, O'zbekiston hukumatini mehnat muhojirlariga bo'lgan munosabati. Lekin sizda bo'lsa, O'zbekiston prezidenti, sobiq prezident o'sha Rossiyada mehnat qilayotganlarni hammasi dangasalar deb aytaman deb aytgandingiz, sizda bormi? O'sha davlat siyosatini belgilab bermaydimi shu narsani o'zi? Shu siyosatda oqibati mehnat muhojirlari, mana Rossiyada ishlab yurgan mehnat muhojirlari haq-huquqi deyarli yo'q hisobida. Chunki buni o'zim juda ko'p guvoh bo'lganman. Men o'zim o'sha Rossiya vatandoshi bo'lganim uchun qo'limizdan kelganda shu o'zbeklarga shunaqa bir muammoli bo'lib qolgan o'zbeklarga yordam qilganmiz, lekin bu narsani ichida juda ko'p bo'lganmiz. Rossiyani migratsiya xizmati O'zbekiston pasportini ko'rganda miyig'ida kulib, uni hatto yirtib yoki tashqariga otib yoki bir axlatga to'g'rigan paytlarini ham ko'rganmiz. Buning sababi o'sha O'zbekistonni olib borgan siyosati. Mana yangi hokimiyat keldi, Shavkat Mirziyoyev qandaydir bir o'zgarishlarni qilishga harakat qilyapti. Odamlar gapirishyapti, umid bor hali ham. Muhojirlarda ham shu umid bormi? Umid bor. Shaxsan meni o'zimda ham bor, kichkinagina bo'lsa ham bor. Qalbimizni qaysidir bir burchagida bir kichkinagina ishonch bor. Aqlimiz ishonmayroq turibdi to'g'risiga. Tushuntira oldimmi? Tushuntira oldingiz. Rossiyadan, Qozon shahridan o'zbekistonlik, asli o'zbekistonlik tadbirkor Azam Abdullayev Ozod Nazariyda. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini Begim kunlarida Ozod Nazarda tinglang. Ozodlikni eshityapsiz? O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.